yolg'on xabar berish, ya'ni jinoyat to'g'risida bila turib yolg'on xabar berish bazaviy hisoblash miqdorining 50 baravaridan 75 baravarigacha miqdorda jarima yoki 2 yildan 5 yilgacha ozodlikni cheklash yoxud 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. O'sha harakat og'ir yoki o'ta og'ir jinoyat sodir etishda ayblab sodir etilgan bo'lsa, 5 yildan 8 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Afsuski, jinoyat to'g'risida bila turib yolg'on xabar berish uchun jazo muqarrar bo'lishiga qaramay, ayrim shaxslar tomonidan ushbu noqonuniy xatti-harakat sodir etilayotganligi achinarlidir. Joriy yilning 19 sentyabr kuni soat 22:00 larda Oltinko'l tumanida istiqomat qiluvchi fuqaro Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasining 102 qisqa raqamiga murojaat qilib, unda soat 21:00 larda o'ziga tegishli Lacetti rusumli avtomashinasini Oltinko'l tumani Ko'makay mahallasi hududida joylashgan Faiz Ali oshxonasining oldidan noma'lum shaxs tomonidan olib qochib ketilgani haqida xabar bergan. Mazkur holat yuzasidan hodisa sodir bo'lgan joyga tergov tezkor guruhi a'zolari chiqishi ta'minlanib, ko'zdan kechirish davomida murojaat qilgan fuqarodan avtomashina jarima maydoniga joylashtirilganligi haqida rasmiylashtirilgan dalolatnoma hamda unga tegishli bo'lgan iPhone 11 rusumli telefon apparati bayonnoma orqali ichki ishlar bo'limi ixtiyoriga olindi. O'rganishlar davomida shu yilning 19 sentyabr kuni arizachi fuqaro o'ziga tegishli Lacetti rusumli transport vositasini o'ziga avvaldan tanish bo'lgan shaxsga berib yuborganligi hamda ushbu tanishi avtomashinani tegishli hujjatlarsiz boshqargani sababli yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan jarima maydoniga joylashtirilganligi hamda fuqaro avtomashinasini noma'lum shaxs tomonidan olib qochilganligi yuzasidan yolg'on xabar berganligi ayon bo'ldi. Men dadam nomidagi Lacetti Cruz mashinasini ochtamga berib chaqirgandan keyin qaytib kelyapti, ular gayga tushib qolgan. 102 telefon qilib, mashinamni oshxonaga kirib ketganda olib ketib qoldi deb yolg'on ma'lumot berganman. Men uni og'ir jazoligini bilmaganman. Uzr so'rayman, kechirim so'rayman. Men qaytib bu ishni takrorlamayman. Lacetti Cruz nomli avtomobilini o'z ishxonasidan avtomobilni oldim va uni Jahonbozor yo'nalishidagi ustaxonaga olib bordim. Gazbalonni yig'ishtirib, boshqa mashinaga o'rnatish uchun ustaxonadan chiqdim. Va yo'lda EPH xodimi to'xtatdi. Mashinani hujjatlarini so'radi. Hujjatlari menda yo'q edi. Andijon shahar Klarasetkindagi Mars jarima maydoniga olib kirib, va u yerga oshnam keldi. Jarimani to'lab olib chiqamiz dedim. Gaplashib ketdik. Undan keyin bu 102 raqamiga qilib mashinani o'g'irlab ketildi deb ma'lumot bergan. Lekin oshnam hamma narsadan xabari bo'lgan, mashinani olib kirib qo'yganidan xabari bo'lgan. Mazkur holat yuzasidan Oltinko'l tumani Ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov guruhi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 237 moddasi 1 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.